Abi girersin kağızlar buladı kısmına kısmına. Uzun bilme halı aç girersin kısmına kısmına kağızlarda rahatsız istemem. Ben o işi tülge rahatsızına uzun ilhamlarını istemem. Ben de şu ziyan bir kaynakadır sana türüyken. Yindi bildim de. Samarqandlik Shohboz Usmonov 3 yil Volgogradda ishladi. Uning taqdiri Rossiyadagi ko'plab mehnat muhojirlarnikidan anchagina farqli kechdi. Rossiyaga borganimda meni razmi robot chiqilib, apalarga tozalashga, musorga tozalaydigan joy bo'ladi, ustraykalar. Shunaqa joyga ishga qo'ydi, u yerda ishlash yoqmay qoldi, keyin ketamanga tushdim. Shunaqa ketaman dedim. Keyin bir kattaroq bir odam keldi, keyin nimaga ketaman deyapsan dedi, aytdim. Men dedim, qishloqda dedim, bunaqa ishdan bezor bo'lib kelganman dedim, lapasga ketmon ko'tarib dedim. To'g'risini aytganimda, men qishloqqa borsam dedim, uydagilar so'raydi nima ish qilding shuncha mojaro qilib ketganingga yarasha deb aytsa dedim lapatni ko'tarib dedim loy chiqardim suv haydadim deb aytamanmi deb achchiqlanuvdim yo'q keyin o'zlari kuldidan keyin malades deb mana shu kotchilarga ishga qo'ydi shu mana kotchi deydi geodeziyalarni ko'rsatdi man shu yerda ishlayman dedim yo'q o'zlari tayyorlab ishi oyligimda nimamni ko'tarib berdida. Shohboz bir hafta ichida yangi kasbi bilan birga turk tilini ham o'zlashtirganini aytadi. U Renesans turk qurilish tashkilotida geodezist bo'lib ishlar, bo'sh vaqtlarida esa suratlar chizardi. Oila sol qiziqtirmas edi, men faqat shu odamlar bilan ko'ngil yozib, bir boshqa chet davlatlarni ko'rish qiziqroq bo'lgani uchun hech qanday hech narsadan nolimasdan ishlarim zo'r bo'lgani uchun. Shunday bo'lsa-da Shohboz 3 yil davomida ishlab topgan pullariga oilasining sharoitini yaxshiladi. O'zining to'yiga pul yig'ib uylandi. Katta uy qurmoqchi edim, onamni yoshi o'tib qolib qiynalgani uchun uyni o'rniga to'ylarni qilib, onamga xizmat qilib kelib, shunaqa qilgan edim. Oilaning sharoitimiz sal og'irroq edi. Keyin yerlar algarot mana tom orqa yerlarimizni kengaytirib oldik. Hammasi yaxshi ketayotgandek edi. Ammo 2016-yilda uyga borib, Rossiyaga qayta olmay qoldi. O'zining aytishicha, internetda ko'rgan ayrim video lavhalari va suratlari sababli Shohbozga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Ko'rsangiz, bir da'vat qilish degan, boshqa qilish degan, yoki yoqib borish haqida ko'rsatilmagan. Faqat bayaqa shu birinchi yordam ko'rsatiladi-yu, o'shalar haqidagi qisqa to'rtta video bo'lgan to'rtovini ham jamlasangiz yo 2 minutga boradi yo 3 minutga boradi qisqa video. Keyin yosh bolalarga tan jarohati yetkazilgan sho'g'anoda bo'lgan voqealar haqida ko'rsatilgan mana bu video rasmini yo'l qo'ymadida meni gapirtirish ham meni tinglash ham yo'l qo'yishdi. Yo'q advokatlar uchalasi ham men mana shunday mana shunaqa dedim yo'q uchalasi ham qatnashmadi ba'zi bir martagina shu apellyatsiya sudida bir uyoqdan buyoqdan gapirdiyu chiqib ketdida shu bilan bo'ldi. Apellyatsiya ham yozib ko'rdim, boshqa qilib ham ko'rdim, bo'lmadi hech qayerda. 2 yilga yaqin pastda 1 yil 10 oy o'tirib chiqdim. Rossiyada ishlab yurgan kezlarida Shohboz jigar kasalligi bilan og'rigan edi. Buyoqqa kelib davolandim, ancha 1.5 oydan keyin tergov jarayonida qon yo'qotdim ancha. Endi travma oldikda keyin yana qon qo'yishdi boshqa qo'yishdi shu bilan qonim yangilanib ketdimi ancha yengillashib qoldi har zamonda bir nima qilmasa ancha yaxshiman. Menga yordam berishni rad etganlarning hammasiga rahmat aynan ular sababli men o'zim uddaladim deb yozgandi Shohboz muhojirlik paytlarida Facebookdagi sahifasiga. Vatanga qaytgach boshiga tushgan ko'rguliklar ham uning irodasini yanada chiniqtirganini aytadi. Shunchalik nimalar bo'lyapti, nima dedi, to'siqlar chiqyapti aytaman. Shunchalik dedim, kuchli odam bo'lganda ham mani ko'taradi deb hayron qolaman. Suvdan elakni ko'taradi-ku, shunaqa bir vaziyat bo'lib qoldi, kimlar qolib, kimlar ketdi. Shohboz hozirgi ahvoli ham yaxshi emasligini bildirdi. Aytarli ish yo'q, stroykalarga bormoqchi bo'ldim, u yerda yotoq sharoitlari qiyinroq ekan ham. Meni mana bu nazoratda turganim uchun borib kelishimga pulim yetmay ekan, oylik desam ekan, protsentlarim to'lazganim yo'q. Hozir Shohboz 30 yoshda.
U yaxshi yomon kunlarida hamma vaqt rasm chizadi, suratlar bilan ovunadi, chizib bo'lgach ko'ngli ko'tariladi. Biroq shohbozning qiziqishi hech kimni qiziqtirmaydi. İstedadını ko'rsatishga uning imkoni yo'q. Uydagilar unda nima qilmaydi? Men nimada qamoqda vaqtim ko'p, rasm chizib jo'natgan edim. Uydagilar qayerga qo'ygan bilmadim. Agar meni qo'llab-quvvatlovchilar bo'lganda rassom bo'larmidim?